uchinchi mo'jiza bu yersa daraxtlar tilga kelib payg'ambarimizga salom berishidir bu mo'jizani ko'zlari bilan ko'rgan yaqin 100 sahoba rivoyat qildi bular ichida chaharyorlar boshliq ulug' sahobalardan ko'p kishilar bordir Hazrat umar rivoyat qilur rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan g'azot safariga chiqdik yo'lda ketayotgan bir arobiyni ko'rib qayon borursan deb so'radilar ersa uyimga borurman dedi shunda ul zot yaxshilik topmoqqa qandaysan deb edilar u nimadir dedi anda rasululloh sallallohu alayhi va sallam, meni Alloh taolo butun yer ustiga payg'ambar qilib yubordi yaxshilikka yetganing shuldir deb marhamat qildilar Arabiy, men sening payg'ambarligingni qaydan bilurman bu aytgan so'zing rostligiga kim guvohlik bera olur dedi anda rasululloh sallallohu alayhi va sallam soy ichida ko'rinib turgan bir tup daraxtga qarab ana shu daraxt mening payg'ambarligimga guvohlik berur sen unga borib seni rasululloh chorlaydi degin kelib guvohlik bersin dedilar arobiy borib u yog'ochga shu so'zni aytdi daraxt oldi orqa ikki yoniga egilib qimirladi yer yorib tomirlarni sudraganicha to'g'ri rasululloh oldilariga kelib assalomu alayka ya rasululloh deb salom berdi arobiy daraxtga buyurgil yana o'z o'rniga qaytsin dedi rasululloh amr qildilar ersa ildizlarni chuvalandirganicha qaytib borib o'z joyiga o'rnashdi bu ulug' mo'jizani ko'rgan arobiy darhol iymon keltirdi so'ngra yo rasululloh ruxsat bering sizga sajda qilurman dedi handa rasululloh "Mahluqqa qı sajda qilmoq durust emasdir. agar tuzuk bo'lsa edi xotinlar erlariga sajda qilsin deb buyurgan edim dedilar yo'q esa ruxsat bering qo'l oyog'ingizni o'payin dedi o'pishga ruxsat qildilar pir ustozlar oyoq qo'llarni o'pmaklik shundan qolgandir